Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Ilg'or PUBG videomizda o'sha previewda ko'rganlaringdek 104 mingga bu gap o'tamiz. Bitta bu PUBG emulator. Menda o'zi dalsha hamma Bugattilar bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Mana menda 6 taliklari ham bor. Endi keysimizga o'tamiz. Birinchi bismillah. Yaxshi. Speed qilib ochib tashlaveramiz. Maqsad hamma narsani olib chiqish. Ho'p, birinchi ikkita kalit bizga 93 esa ancha arzonga tushdi. Yaxshi. Yana ikkita. Bizga ikkitadan 6 ta bo'ldi. 56 ming yuzimiz bor. Hali 56 ming yuz turibdi. Endi yana ochishda davom etamiz. Shu bizda 8 ta kalit bo'ldi. Bitta hammasini olib chiqish uchun bitta, ikkita, 3 ta. To'xtanglar. Ko'p kerak ekan bizga. Hali daxoyilchamiz ekan. Shu yuzi tugaguncha nechta kelsa hammasini ochamiz. Yuzi tugadi bolalar. Uxlab yuziga. Endi nima ham qilardik? Boriga olamiz. 6 talik bor menda. Buni qo'ldan olish kerak. Ular endi yo'q hozircha. Bu menda bor, bu menda bormi? Menimcha qorasi menda bor. Vetdan tugabdi. Bizda 3 ta tanga ortib qoldi. Buni bitta menga aylantirib olamiz. Endi buni olamiz. Qo'yganiga mashina bari sotib olamiz. Hop. Hozir nimalarda oldik ko'ramiz. Yaxshi. Menga bular qizig'i yo'q. To'xtab turinglar hozir. Mana. Hop, bitta bu bor. Bu bo'ldi 3 talik. Bittaligi bor. Mana bittaligi bor. Mana bittaliklar. Mana. Men hamma Bugattini olib chiqdim bolalar. Endi bu ishni ko'paytirishga to'xtanglar, menda bitta orzu bor. Revyashik. Mashinaga 59 ta jeyimiz bor ekan. Aylantiramiz. Endi 25 marta ochibmiz. Bizga maksimal nimalar ham kerak? Kraskalar. Nimalar berdi? Katta tay. Ber. To'xtanglar bolalar, bitta chota bermaydi. Sizga boshqa kes kerak. Mana shu kes. Bundan full hamma narsani olib chiqqanman. Mana bitta qolgan o'rtadagi. Mana shuni olib chiqishim kerak. Katta 10 talik. Yaxshiroq narsa ber. Da. Kecha shunaqangi narsalar tushirgan. Ana ultimatli bo'ldik. Tabriklasanglar bo'ladi. Shu menda juda ko'p ultimat bor hozir. Do'stlar, bu birinchi video bo'lgani uchun endi har kuni kontent qilishga harakat qilamiz. O'shaning uchun maksimalni podishkada bo'lasizlar degan umiddaman. Do'stlar, endi bizda prikachkalar bor. Shuncha prikachka bor. Ular full qilish kerak. Flowoylari ham bor. Mashkariya, turizm oldi, skariya. Buni bugun hozir videodan oldin full qildim.
Akam lednik bor, keyin lednik tushirganman. 10 mingisiga qalay yaxshimi? Shut borgan. Bu full qulay holatda. Keyingi videoda o'sha kommentariyada qaysi keysni ochishimizni xohlasalaringiz yozib ketinglar. Albatta o'sha keysni ochaman. Qancha UC'ga ochishni ham aytib qo'yinglar. Bizda ikkita jeton bor ekan, bularga hozir UC ishlab olishimiz mumkin. Birorta normalniy hozir ko'rib olaylik. Bu 22 mingga 500 ayo 3 talik 7500 hammasi teng ekan. Demak olamiz ikkitaga bir baloni yuziga ko'paytirib olamiz xolos. Sotamiz hozirmi? Aytdan ham nimadir bor edi. 250 ta. Mana shuni olib turib yuzini ko'paytirib olamiz. 39 necha? 39 yuzimiz bitti. Bunga qaysi orujani kuchaytirishimizni ham yozib ketinglar. Endi juda ham ko'p orujalar bor, kuchaytirilmagan. Hozir mana shu akamga bitta qolgan ekan. Kuchaytirib olaylik. Adushi ledning ham full bu. Bular kuchaytirish kerak, просто olib qo'yganman. Bu 400 bu ham full. SKS yana mana kuchaytirib girazani ham kuchaytirib qo'yaylik yana. Hop. Do'stlar, agar siz PUBG Mobile o'yinchisi bo'lsangiz, o'sha kommentga ID raqamimni qoldiraman. Bemalol menga друзья tashlasalaring, do'stona o'ynab ko'ramiz do'stona. Albatta, hammasi. Shu bilan videomiz yakuniga yetdi do'stlar. Keyingi videoda albatta fikrlaringni kutib qolaman. Qaysi keysni ochaylik, nima qilaylik? Albatta fikrlaringni kutib qolaman. Sizlar bilan PUBG bo'ldi. Shu videoni shu joygacha ko'rganlaring uchun rahmat. Xayr.